Bismillahirrahmanirrahim. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Alif Lam Mim Ra. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Bu kitap yani Kur'an'ın ayetleridir. Kur'an'da sana Perverdigarın tarafından nazil kılıngan nersler haktır. Lekin insanların tolisi onunla, yani Kur'an'ın Allah tarafından nazil bolğanlıqıga işenmeydi. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Allah osmonlarni turuksiz barpo qildi. Sizlar uni ko'rib turibsizlar. Ondan u arsh ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Kun bilan oyni bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi. Ularning har biri muayyan muddatgacha, ya'ni dunyoning tugaydigan vaqtgacha sayr qiladi. Allah öz hikmeti ve kudreti bilen mahlukatның işlerini başkurup durdu. Sizlerini perverdigarınlarga mulaqat buluşqa işensun deb, kudretinin delillerini tepsili bayan kılıdı. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah yeryüzünü uzunsuğa ve toğırsuğa sozup keng yarattı. Yeryüzüdeki tağlarını ve deryalarını yarattı. Meyvelerinin her bir türünü erkek dişi iki cinsli kılıp yarattı. Keçini gündüzge kiriştirdi. Yani keçinin qarangılığı bilan gündüzning yo'riqligini yaptı. Bularda tefekkür qiladigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ وَزَرْعٌ وَنَخِيلٌ صِنْوَانٌ وَغَيْرُ صِنْوَانٍ يُسْقَى بِمَاءٍ واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Yeryüzde birbiriga tutuşanğı qit'alar var ve türlük ziraatlar var. Köp şaxlıq bolğan ve köp şaxlıq bolmagan. Bir uruqdan bir qancha tal önüp chiqqan, bir uruqdan faqat bir tal önüp chiqqan xorma daraxtlar var. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'zisini ba'zisidan ta'mida ortiq qilamiz. Bularda tushunadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ey Muhammed, agar biror narsadan ajablanadigan bo'lsang, ularning, ya'ni kuffarlarning
biz o'lib to'pi bo'lib ketgandan keyin qayta tirilamdiq degan so'zi ajablanishga loyiqdir. Ani shular Parvardigorini inkor qilganlardir. Qiyomat kuni ani shularning bo'yinlariga taqoqlar selinadi. Ani shular do'zax ahli bo'lib, do'zaxda mangu qolg'uvchilardir. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتُ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ. Ular senden Allah'ның ihsanıdan ilgiri azapның çapsaraq düşüşünü talep qılıdı. Ulardan burun Allah'ның azabıga duçar bolgan ümmetler ötken. İnsanlar zulüm qılsımı, Parvardigarın haqiqatan ularını mağfiret qılıdı. Parvardigarın günahlarga çömüp tövbe qılmağanlarını şək şübhisiz qattiq jazalaydı. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنْتَ مُنْذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ. Kuffarlar nemişqa onun Parvardigari tarpidan bir möjize nazil bolmadi deyişidi. Sen faqat bir agahlandırğuchi, her qavmning bir hidoyat qilguvchisi, ya'ni payg'ambari bo'ladi. Möjizelarga kelsak, u Allohning ilkidagi ish. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Her bir hamildar ayolning qo'rsqidikini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi qizmi, birmi ko'pmi, cho'ngmi kichikmi, chiroyliqmi satmi, baxtlikmi baxtsizmi, umri uzunmi qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachchidonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'nab ketganligini, ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ildiganligi yoki muddati ishib ketib tug'ildiganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. Alimul g'aybi vash shahadatil kabirul mutaal. Allah maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir. Hammadan buyukdir, hammadan ustundir. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Sizlarning ishinglardan yo'shurun so'z qilgan, oshkor so'z qilgan, kechisi yo'shuringan, kunduzi oshkor yurganlarning hammasi Allah uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Allah hammani bilib turdi. Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ. Her bir adamның aldı keynida Allah'ның əmri boyunca onu qoğdaydigan növbətçi pəriştilər var. Her qandaq bir qavm özünün ahvalını özgərtməkcə, yani Allah'ның bergen nimetlerine tuzkurluq qilib gunohlarga cho'mmigicha Allah ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Allah ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni ilib tashlamaydi. Allah biror qavmni aloq qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uningga qarshi turg'ili bo'lmaydi. Huvallazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'us sahabas thiqal. Ularga azobni dab'i qildigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. Allah chaqmoqdan qo'rqitish, yomg'irga umid tug'dirish uchun sizlarga chaqmoqni ko'rsatdi. Qudrati bilan qo'yiq bulutlarni paydo qiladi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaa'ikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha'. فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Güldürmama Allah'ni mədiyləş bilan təsbih eytidu. Pəriştlərmi Allah'tan qorqub təsbih eytidu. Allah çaqmaq düşürüb, onun bilan öz xalığan adamni halak qılıdı. Ular Allah doğrusida dətalaş qilishidi. Allah'ның tədbiri küçüktür. Lahu da'vatul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Haqiqiy qilingan dua Allah'a qartıldı. Yani ixlas bilan qilingan duani Allah ijobat qiladi. Kuffarlarning Allohni qo'yib dualarini qaratgan ma'budlari kuffarlarning hech qanday duosini ijobat qilmaydi. Ular, yani kofirlar shundoq bir odamga o'xshaydi-ki, u og'zimga suv tushsin deb nerdan ikki olqinini suvga qartib ichib turdi. Amaliyotda suv anglamaydigan, hech tuyg'usiz narsa bo'lg'achqa, suv hargiz uning og'ziga tushmaydi. Kofirlarning ma'budlarga qilgan duosi butunlay bekordir. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُم بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Osmanlardakilar ve zimindakilar, yani periştler, insanlar ve cinler ixtiyari ve mecbur halda Allah'a boysunudu. Attigan akşamda, yani davamlıq türde ularning sahillerimi boysunudu. قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Ey Muhammed! Müşriklarni mat qilish uchun ularga osmonlarning, zaminning parvardigori kim degin. Ularning parvardigori Allah degin. Ularga sizlar Allohni qo'yib o'zinglarga foyda ziyon yetkazolmaydigan ma'budlarni Allohga sherik qilib oldinglarmi degin. Ko'r, ya'ni kofir bilan ko'z ko'rdigan odam, ya'ni mo'min barobar bo'lamdi yoki qorong'ulik, ya'ni gumrohlik bilan nur, ya'ni hidoyat barobar bo'lamdi degin. Ular Allah yaratganga o'xshash qandaqdir maxluqotlarni yaratgan ma'budlarni, butun maxluqotni yaratgan Allohga sherik qilib olib, Allohning yaratqini bilan ma'budlarning yaratqinini ayriya olmay qoldimi? Allah hamma narsani yaratquchidir. Allah birdir, hammaga g'olibdir. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Allah osmondan yağmur yağdırdı. Yağmur suyu jilg'larda lipmiliq aqdi. Kalkun su o'zining ustida ko'piklarni layiltib aqdi. Kishilarning zinnat buyumlarining yoki asbob yasash uchun o'tqa silib eritgan madanlarningmi shuning o'xshash ko'piki bor. Ya'ni ko'pikmi xuddi kalkun suyining ko'pikiga o'xshash foydasizdir. Allah haq bilan botilni bu misol bilan ana shundoq bayon qiladi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. İnsanlarga foydali narsa zaminda qolib qoladi. Allah misollarni ana shundoq bayon qiladi. لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Allah'ның imanı qılğan dəvətini qubul qılğanlarga ən obdan mükafat berilidi. Qubul qılmağanlarning igdorchiligida yer yuzidagi butun mal-mulk, ya'ni shuningdek biras keladigan mal-mulk bo'lgan taqdirdimi, ular oxiratda Allohning azobidan qutulish uchun albatta uni fido qilgan bo'ladi. Ulardan qattiq hisob elindi. Ularning boradigan joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Ey Muhammed, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini biladigan odam haqni ko'rmaydigan ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi. Allah'ның ayetlerinden fakat akıl ilgililer, pendi nasihat alıdı. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Ular Allah'ның ahdige, yani Allah tapşırgan işlerga vapa kılıdı, bergen vədisini buzmaydı. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ular Allah'ның hiç akrabalarga sile rahim qilishdan ibaret emrini beca keltirdi. Allah'tan korkudu. Qattiq hesap elinishdan korkudu. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Parvardigorning roziligini ko'zlab yetgan kulfatlarga sabr qilganlar, fariz namozni ado qilganlar, biz rizq qilib bergan mol-mulkdan Allah yo'lida yo'shirin va oshkor yo'sinni sarf qilganlar va yaxshilik orqali yomonlikni dab'i qiladiganlar, ya'ni bilmasdan yomon ish qilib solsa, orqadan yaxshi ish qiladiganlar, yomonlik qilguvchilarga keng qursoq bo'lib, yaxshi munosabatda bo'ladiganlar, ana shularning oxiratdagi yaxshi bo'ladi. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Ular мәңгі turadigan jannatga kirdi. Ularning otilari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi jannatga kirdi. Salamun alaykum bima sabartum fani'ma uqbaddar. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvosidan kirdi. Farishtalar u dunyoda savrni do'st tutganliginglar uchun sizlarga omonlik bo'lsin. Oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Allah'a bergen vədisini müstəhkəmləyəndən kin buzğanlar, Allah'ның silə rəhim qilishdən ibarət əmrini tutmağanlar, yeryüzüdə buzğunçuluq qılğanlar, ani şular lənətə duçar boludu və onlarning oxiratdagi yomon boludu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah özünün hikmetiga asosan xohlagan odamning rizqini keng qiladi va xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Mushriklar dunyo tirikchiligiga xo'sh bo'lib ketdi. Dunyo tirikchiligi oxiratga qaraganda ozg'ina narsadir. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Kuffarlar nimishqa uning parvardigoridan Musoning va Isoning mo'jizadek biror mo'jiz kelmidi deydi. Ey Muhammad, ish Allohning ilkida, mening ilkimda emas. Allah haqiqatan xohlagan odamni gumroh qiladi, tavba qilganlarni hidoyat qiladi degin. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Tavba qilganlar iymon etganlar bo'lib, ularning dillari Allohni yod etish bilan orom topadi. Bilinglarki, dillar Allohni yod etish bilan orom topadi. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar xushalliqqa, go'zal qarorgohga, ya'ni jannatga erishadi. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Ey Muhammed, biz sana vahiy qilgan kitobni ularga o'qib berishing uchun sendan ilgari payg'ambarlarni avatgandek seni shundoq bir ummatga avatdikki, uningdan burun nurg'un ummatlar o'tgan. Holbuki ular, ya'ni mushriklar marhamatlik Allohni inkor qilmoqda. Ey Muhammed, bu mushriklarga aytqinki, u mening parvardigorimdir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Uningga tavakkul qildim va uning dargohiga qaytaman. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Mubada birer Qur'on, ya'ni kitob bo'lib, uni tilovat qilish bilan tog'lar yo'tkiladigan yoki yer yeriladigan va yoki o'liklar so'zlaydigan bo'lgan taqdirdimi, ular cho'qim iymon etmaydi. Hamma ish Allohning ilkididir. Agar Alloh xolisa, insonlarning hammasini jazman hidoyat qiladiganligini mo'minlar bilmadimi? Makka fathi qilinib, islom dinining g'alaba qilishidan iborat Allohning va'dasi amalga oshgani qadar kofirlar o'z qilmishlari tufaylidan hamon turli balolarga duchor bo'ladi. Yoki balo ularning yurtiga yaqin bir joyga tushadi. Alloh va'dasiga albatta xiloflik qilmaydi. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ.
Senden ilgiri o'tgan nurg'un payg'ambarlar haqiqatan masxir qilindi. Kofirlarga berilgan azobni bir muddat kechiktirdim. Ondan ularni jazo oldim. Ularga bergan jazoim qandoq ekan? أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Her bir kişinin qilgan amalini kuzatib turguchi Allah butlarga o'xshamdi. Ular butlarni Allohga sherik qildi. Ularga butlarning nomlarini atab yiqinglar. Yer yuzida Allah bilmaydigan narsalar bordek, sizlar ularni Allohga aytib beramsizlar yoki quruq gumon bilan ularni Allohning sheriklari da'vatamsizlar degin. Balki kofirlarga ularning kufri chiroyli ko'rsatildi. Ular to'g'ri yo'ldan man'i qilindi. Alloh gumroh qilgan odamga hech qanday hidoyat qilguvchi bo'lmaydi. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. Ular bu dünyada azabqa duchor bo'ladi. Oxiratning azobi texmi qattiq bo'ladi. Ularni Allohning azobidan saqlag'uvchi bo'lmaydi. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, uning ostidan o'stanlar eqib turdi. Uning mevalari tugumaydi. Hamisha soy tushib turdi. Ani shu taqvodorlarning oqibat boradigan joyidir. Kofirlarning oqibat boradigan joyi do'zaxdir. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Ey Muhammed, biz kitap, yani Tevrat ve İncil nazil kılganlar, yani Abdullah ibn Salam ve Necashiga o'xshashlar sana nazil qilingan Qur'ondan şatlandı. Sana qarşı ittifoq tuzganlarning orasida haqliqini bilib turib gadankashlikdan Qur'onning ba'zi joylarini inkor qiladiganlarmi bor. Ey Muhammed, men faqat yolg'iz Allohga ibodat qilishga, Allohga hech narsani sherik keltirmaslikka buyurildim. İnsanlarni Allohga ibodat qilishga da'vat qilaman. Allah'nın dergahıga qaytaman degin. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ. Shuningdek, yani o'tganki payg'ambarlarga o'zining tilida kitob nozil qilganimizdek, Qur'onni arab tilida kishilarning orasida chiqarishga hukm qilib nozil qildik. Sen ilmga ega bo'lib turib, ularning, ya'ni ahli kitobning nafsi xohishlariga ergishib ketadigan bo'lsang, sana hech qanday yordam berguchi va seni Allohning azobidan saqlag'uvchi bo'lmaydi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٌ. Biz senden ilgiri hakikaten nurgun peygamberlerini avattık. Ularga xotunlar ve balalar berdik. Her qanday peygamber Allah'ның iznisiz möcüz keltirelmeydi. Her bir vaqtning o'ziga munosib hukmi boludu. يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِندَهُ أُمُّ الْكِتَابِ.
Allah ahkamlardan xolig'ini bekor qiladi, xolig'ini o'z joyida qoldiradi. Lavhul mahfuz Allohning dargohidadir. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Ularga biz va'da qilgan azobning ba'zisini san ko'rsatsakmi, ya'ni sening hayot vaqtingda nozil qilsakmi, yoki seni mushriklarga azob kelishdan burun qabzi ruh qilsakmi, sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob ilishdir. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Ularning yerini cho'risidan taraytib berayotganligimiz, ya'ni kuffarlarning zaminini qadam-qadam fatih qilib, islom yurtiga qo'shayotganligimizni ular, ya'ni mushriklar ko'rmayotgandu. Allah xohlagancha hukm qiladi. Allohning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi. Allah tez hisob olg'uchidir. وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ. Ular, ya'ni Quraysh kofirlaridan ilgari o'tganlarmi payg'ambarlarga hiyla-mikr ishlatgan edi. Ularning hiyla-mikrni barbod qiladigan yo'shurun tadbirlarning hammasi Allohning ilkididir. Allah har bir kishining qilayotgan yaxshi yomon amallarini bilib turadi. Kofirlar azobni ko'rganda kimning oxiratdagi yaxshi bo'lganligini biladi. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِندَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. Ey Muhammed, Makka kuffarlari sen payg'ambar emassan deydi. Aytqinki, rostliqimga sizlar bilan mening o'tiramda Allohning guvohligi va Allohning kitobini biladiganlar, ya'ni ahli kitob ulamolardan iymon etganlarning guvohligi yetarlikdir.